Assalomu alaykum, do'stlar. Biz reklamalarni ham yo'lga qo'ydik. Samarqand, Kattaqo'rg'on yozaverasizlar. Yozib telefon qilaverasizlar. 50 407 89 81. Pastga ham yozib qoldiraman. Qo'ng'iroq qilaverasizlar. Shu nomerga Telegram ham ochilgan. Telegramdan yozsalaring ham boradi. Administratorim nomeri Kamoliddin ism. 50 407 84 55. Shu nomerga Telegram ochilgan. Qo'ng'iroq qilaverasizlar. Подписка bilan layk bosib qo'yinglar. Tekin-ku. Yilni oxirigacha 1 million bo'lishimiz kerak. Xudo xohlasa. Siz faqat obuna bilan layk taymasangiz bo'ldi. Sog' salomat.